Assalomu alaykum, futbol ixlos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Chelsea Sterling'ning kelajagi borasida bir qarorga keldi. Yozgi transferlar onasida Chelsea moliyaviy fair play holatini yaxshilash uchun bir qancha futbolchilardan qutulish kerak. Vaziyatdan kelib chiqib, London klubi Winger Raheem Sterling'ni sotishi mumkin. Bu haqda Football Insider xabar bermoqda. Aytishki 29 yoshli Sterling Chelsea muxlislari tanqidiga uchradi. Yakshanba kuni Kubokda Leicester'ga qarshi o'yinda Raheem penaltini amalga oshira olmadi. 2023-2024 mavsumda Raheem Sterling 36 ta rasmiy o'yin o'tkazdi. Ularda Winger 8 ta gol urdi va sheriklariga 10 ta golli uzatma berdi. Perez Manchester United hujumchisini Real'ga jalb qilmoqchi. Real Madrid prezidenti Florentino Perez Manchester United'dan Wingerni o'z jamoasiga jalb qilmoqchi. Defensa Central xabariga ko'ra, qirollik klubi rahbari Aleksandr Garnachoning transferiga qiziqish bildirmoqda. Manbaning xabar berishicha, 17 aprel kuni Perez argentinalik bilan shaxsan uchrashib, muzokaralar olib borishni rejalashtirgan. Shu kuni Madridning Real klubi Chempionlar Ligasining chorak finalida Manchester City'ga qarshi maydonga tushadi. E'tibor bering, Garnachoning kumiri Cristiano Ronaldo bo'lib, u hozirda Real Madrid tarixidagi eng yaxshi to'purarlar ro'yxatida birinchi o'rinni egallab turibdi. 19 yoshli Alejandro Jori mavsum APLda 5 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Manchester City bir qarorga keldi. Manchester City joriy mavsumda Barselonada ijara asosida o'ynayotgan 10 qanot himoyachisi Joao Cancelo borasida bir qarorga keldi. Sport S xabariga ko'ra, shaharliklar Barselona xohlagandek ijara shartnomasini uzaytirmoqchi emas. Qayd etilishicha, futbolchining o'zi ham jamoada qolish niyatida. Muammo shundaki, Barselonada Manchester City xohlagan to'liq transfer uchun pul yo'q. Manbaning xabar berishicha, shaharliklarga Saudiya Arabistoni va Angliya Premier Ligasi klublaridan takliflar bor. Realning sobiq darvozaboniga La Liga klublaridan qiziqish bor. Realning sobiq darvozaboni hozirda PSG safida Liga 1da to'p tepayotgan Keylor Navas Ispaniya chempionatiga qaytishi mumkin. Bu haqda Tudo Fisharsi sahifalarida xabar berilgan. Manbaga ko'ra, tajribali darvozabon xizmatiga bir qancha klublar qiziqish bildirmoqda. Keylor uchun Betis, Sevilla va Las Palmas kurash olib boradi. Shartnoma yozgi transferlar onasida yakunlanishi mumkin. 37 yoshli futbolchining parijliklar bilan shartnomasi 2024-yilning iyun oyi oxirigacha amal qiladi. Manchester United o'z qarorini aytishga shoshilmayapti. Manchester United rahbariyati hali tayanch yarim himoyachisi Safian Amrabatni jamoada qoldirish-qoldirmaslik borasida bir qarorga kelmagan. Jurnalist Fabrizio Romanoning xabariga ko'ra, mankunaliklar yakuniy qaror haqida hozircha Fiorentina yoki futbolchining o'zini xabardor qilmagan. Eslatamiz, joriy mavsum Amrabat Manchester Unitedda ijara asosida o'ynamoqda. Ingliz klubi 30 million yevroga sotib olish imkoniyatiga ega. Ammo agar manbaga ishonsangiz, hozir hammasi mankunaliklar marokashlikni sotib olmaydigan darajaga yetib bormoqda. Mbappe PSG tarixida birinchi bo'lib ushbu davonni zabt etdi. Fransiya chempionatining 26 tur doirasida PSG 17 mart kuni Montpellier bilan to'qnash kelib, 6-2 hisobida g'alaba qozondi. Parijliklar safida Kylian Mbappe hat-trick qayd etdi. 25 yoshli futbolchining Paris Saint-Germain safida barcha musobaqalar doirasida urgan gollar soni 250 taga yetdi. Mbappe parijliklar safida bunday marrani zabt etgan ilk o'yinchiga aylandi. Liverpool yana bir hujumchisini yo'qotgan bo'lishi mumkin. Angliya Kubogida Manchester Uniteddan mag'lub bo'lgan Liverpool jarohat tufayli hujumchilarni yo'qotdi. Merseyside klubi Darwin Nunes va Luis Diasni noma'lum muddatga yo'qotdi. Cody Gakpo bilan bog'liq vaziyat ham bahsli.
Avvalroq jarohat tufayli Liverpool Muhammad Salohga umid bog'lay olmagandi. Diogo Jota hali ham davolanmoqda. Klopning so'zlariga ko'ra, Dia son qismida noqulaylik his qilgan. Darvinda sonining orqa qismida muammo aniqlangan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.